menga qilsa faqat yaxshilik qilgan. Bersa mehr bergan, muhabbat bergan. Og'risam birinchi yonimga kelgan. Onamni maqtamay, yana kimni maqtagan? Dunyo ayamadi yomon kunlarni. Yig'lab o'tkizdilar qancha tunlarni. Halol yashab o'tgan shuncha yillarni. Onamni maqtamay, yana kimni maqtayin? Orzu havaslardan kechib biz uchun turmushning zahrini ichib biz uchun chaqir tikanlarni qilib bergan gul. Onamni maqtamay, yana kimni maqtayin? Ular bor, kulishim yarashar menga. Do'stlarim havas bilan qarashar menga. Doim baxtu iqbol tilashar menga. Onamni maqtamay, kimni maqtayin? Sherik qilib bergan akam opamni, sevinch qilib bergan singlim ukamni, bo'ylarini ko'rsam jigarlarimni, onamni maqtamay, kimni maqtayin? Otamni maqtamay, kimni maqtayin? Onamni maqtamay, kimni maqtayin? Otamni maqtamay, yana kimni maqtayin?